endi xavf qanchalik katta? Xavf albatta bu tarqalish juda ham katta, sababiki migrantlarning yashash sharoitlarini hisobga oladigan bo'lsak, ya'ni kim bitta uyda ko'pchilik bo'lib yashashlari, u yerdagi o'sha sharoitni o'ziga xosligi, undan tashqari o'sha migrantlar ko'plab ishlaydigan joylardagi sharoitlarni ham xosligi bor. Mana misol uchun o'sha bozorlar, ayniqsa bozorlarda ko'proq o'sha Janubiy Sharqiy Osiyodan Xitoy Xalq Respublikasidan kelgan fuqarolar bor, juda ham ko'plab Rossiyadan, ayniqsa Moskva shahrida bor. Va ularni yashash sharoiti, ishlashi va ularni yuqish bo'lgan imkoniyati juda ham katta. Ya'ni kim bozorlarda biron-bir bu migrantlar, shunaqangi Xitoydan kelgan fuqarolar, Xitoylar yoki shu tomonga aloqasi bor borib kelganlar o'rtasida biror-bir tizimli ish olib borilgani yo'q. Albatta agar xudo ko'rsatmasin shunaqangi bir epidemiya bo'ladigan bo'lsa, bu juda ham tez tarqab ketishi mumkin. Bu tomondan negadir hali davlat tomonidan biror-bir ish olib borilgani yo'q. Biz bilganimiz o'sha bu epidemiyaga aloqasi yo'q. O'sha 2-3 oy oldin migratsiya markazlari tomonidan migrantlar o'rtasida migrantlar uchun maxsus flyerlar chiqarilgan va u yerda shunaqa grip, ORV haqida ma'lumot berilgan, undan himoyalanish vositalari haqida ma'lumot berilgan shu. Ya'ni bu epidemiya haqida ma'lumot juda ham kam, kim nima qilish kerak, qanday qilish, odamlar xabari yo'q. Faqatgina shu televizordan ko'rgan umumiy ma'lumotdan iborat bu bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Biz bilganimiz, endi bilmam bunga qanchalik aloqasi bor. Moskvani masalan maktablar, o'rta maktablarida yuqori sinflar 5-7 sinflarga 3-4 kunga shunaqangi ORV va grippni soni ko'payganligi sababli uyda turib masofaviy ta'lim olish taklif qilingan. Kichik sinflar maktabga borishyapti, shundan xabarimiz bor. Migrantlar orasida hech qanaqangi bir ish olib borilgani yo'q, tushuntirish olib borilgani yo'q. Moskva ko'chalarida ham hech bir qandir niqoblar taqqan, maska taqqanlarni ko'rmadik. Rossiya fuqarolarida ham muhojirdan farqi yo'q. Endi biz bilganimiz faqatgina shu mana bugungi kunda O'zbekiston Mehnat migratsiyasi agentligini Telegram kanalida shunaqangi koronavirus haqida ma'lumot berildi. Bundan keyin nima qilish kerak, oldini olish haqida qisqa bir ma'lumot berilganini ko'rdim. Boshqa bir migrantlarni endi xabarlari bor albatta shunaqa dunyoda virus tarqalganligidan, lekin undan qanday himoyalanish kerak, nima qilish kerak, bu haqida ma'lumot migratsiya markazlari tomonidan ham, migratsiya bo'limlari tomonidan ham berilgani yo'q. Migrantlar o'rtasida bunaqangi targ'ibot ishlari olib borilgani yo'q. Bilganimiz Rossiyada haqiqatdan ham shunaqangi ikkita holat bo'lganligi, Rossiyada shunaqa ikkita fuqaroda koronavirus aniqlanganligini bilamiz, televizordan ko'rganimiz. Va Rossiya bilan Xitoy o'rtasida havo yo'llari va temir yo'l shunaqangi aloqalar to'xtatilganini bilamiz. Shu bilganimiz shu. Hozirgi kunda nafaqat mehnat muhojirlari, balkim Rossiyaning o'zini fuqarolarida ham men tushunishim bo'yicha bu koronavirusdan qanday himoyalanish kerak, nima qilish mumkin, bu haqida deyarli ma'lumot yo'q, chunki davlat tomonidan biron bir tizimli ish olib borilgani yo'q.